Odamlar hali ham eski devoriga dollar yopishtirish bilan ovora. Bu degani o'sha xalq tilida aytadi, topgan pulini devorga choplabdi deydi-yu, mana shu o'sha narsa bo'ladi. Hozir mana shu eski devorimizga shuncha pul sarflaganimiz bilan bir tiyin. Bunaqangi yomg'irli kunlar, shamollar, qishki har xil holatlarda shunaqangi yopishtirgan pullaringiz bir tiyin bo'ladi. Sizga ajoyib yechimni ko'rsatamiz. Qani ketdik. Pul ko'p, pul tashishini qilma. Bu yog'ini akang qarag'ayga qo'yib ber, men bor. Abdullajon, shakarsan, shakar. Mana shunaqangi devorlarga bemalol qo'rqmasdan pul tiksangiz bo'ladi. Sababi gibki kamin. Hozirda O'zbekistonimizda yaxshi natijalarga erishib kelayotgan tashqi fasadlarimizdan hisoblanadi. Mana qancha pul sarflasangiz ham yomg'ir bo'ladimi, chang bo'ladimi, shamol bo'ladimi, bemalol qo'rqmasdan buni yuvib, tozalab, uyingizni yana ham ko'rkini ochish imkoni bor. Mahallada eng oldi xonadonlardan bo'lib chiroyli berib turibdi. Mana ko'rib turibsizlar, tashqi fasadimiz o'sha gibki kamindan qilingan, tashqarilarga laklar urilgan, bemalol buni qishda sovuqdan, yozda issiqdan qo'rqmasdan yuvsangiz ham bo'ladigan fasadlarimizdan. Mana shu video davomidagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqinglar. Vodiy bo'ylab ustalarimizning xizmatlari bor va narx-navolarini bemalol o'zingiz kelishgan holatda kelishingiz mumkin bo'ladi. Umid Uz kanalidan chiqdim degan bo'lsangiz, albatta sizlar uchun chegirmalar bor. Земля